Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Bugungi syomkamiz bo'ladi yo'l, Nukus yo'l. Nukus yo'lga bo'ladi. Nukus yo'llari remontlayotir mana ko'rsatmasin. Qishmish tellarini. Yo'llarda asfaltlayotir mana. Ajoyib. Toshmi, bilmayman bu, tosh bo'lishidir. Tosh. Qiyomat bo'ladi, qiyomat. Yerni ko'cha. Harmonglar, harmonglar. Ey, barakat tog'lar, zakonni bo'tir lekin. Asfalt molama sindan mana? Aha, ajoyib. Sovoqqa qavaslar, sovoqqa. Bu yerni ko'cha kiradi bu yer, ha? Remont bo'ladi, remont. Birini ko'cha berlar, ha? Yo'qsa qarayman ya. Savobqa qolasizlar ekan, zo'r. Kunda shu cho'nqirga tushib, cho'nqirga tushib o'tib qolayti bir. Ajoyib. Mirellar o'ylab atibdi-da mana. Hozir shu tosh tashab ishlayotir. Asfalt ham tashlaydi ekan ustidan. Bir chetdan tosh apparati tashlardi. Nukus yo'l. Shayton zapravkaning yonida. Dom g'alting bo'lib yotdi yo'llar. O'ylab bomba tushganday bo'lib. Ishlayotirlar bundan barakat topqildi. Barakat topsinlar ishqilib. Zo'r yomon emas. Tekislayotir. Endi asfalt tashimiz ustidan deyotir. Buni tashima tashayapman bilmayman biroq. Bunaqa tosh tashlab qo'ydi tosh. Ajoyib. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Shu yerda bir kanalga obuna bo'lib, like basib, qo'llab-quvvatlab turinglar.